2020 yil yanvar oyidan boshlab O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi tashabbusi bilan Uzcard va Aloqabank hamkorlikda Toshkent shahar jamoat transportida avtomatlashtirilgan transport to'lov tizimi joriy etiladi. Endi siz yer usti hamda yer osti jamoat transportida maxsus transport kartalari va kontaktsiz texnologiyali NFC bank kartalari Uzcard va Humo orqali yo'l kira haqini to'lash imkoniyatiga egasiz. Endi siz navbatda turish, kichik qiymatdagi pul bilan ovora bo'lmaysiz. Avtobuslarda to'lov qabul qiluvchi maxsus validatorlar o'rnatilgan. Chiptachilar post terminallar bilan ta'minlangan. Bundan tashqari, barcha metro bekatlarda to'lovlar qabulini tezlashtirish va osonlashtirish maqsadida maxsus turniketlar o'rnatilgan. Transport kartalarini, maxsus transport kartalarini sotish shoxobchalarida, metropoliten kassalarida va yer usti transporti chipta chilardan xarid qilishingiz mumkin. Shuningdek, Aloqabank va Ucell mobil operatorining barcha filiallarida. Shuningdek, kartangiz hisobini yagona operator mobil ilovasi, My Uzcard, PayMe, Click to'lov ilovalari, Paynet to'lov qabul shoxobchalari hamda o'ziga o'zi xizmat ko'rsatish ma'lumot to'lov terminallari infokiosk orqali to'ldirishingiz mumkin. Avtomatlashtirilgan jamoat transporti to'lovlari tizimining afzalliklarini his qiling.